butun hayotingizni o'zgartirib yuboradigan hadis. Oxirigacha eshiting. Imom Buxoriyning sahihlarida rivoyat qilingan, Ibn Abbosdan rivoyat qilingan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kasal cholni ko'rgani bordilar, isitmasi chiqayotgandi. Cholga aytdilar, "La bas tahur inshaalloh" dedilar. Ya'ni inshaalloh hech narsa bo'lmaydi, o'tib ketadi, sizni poklovchi narsa xolos bu dedilar. Dedilar, chol aytdiki, "Kalla" dedi, "Yo'q" dedi u chol. "Al-humma tafur" dedi. Oshib boruvchi isitma bo'ladi. "Ala shaykhin kabir" men qari cholga deyapti. "Va tuziruhu ila al-qubur" va meni deyapti, qabrga olib boradi hali bu isitma dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Na'am izan" dedilar. "Bo'lmasa shunaqa bo'ladi" dedilar. Qaling Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshilik bo'ladi dedilar, u yomonlik bo'ladi deb, bo'lmasa yomonlik bo'lsin dedilar. Va mana shu hadisdan oladigan foydamiz shundaki, hayotingizda kasallik bo'lsin, qiyinchilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, har qanaqa narsa kelsa, sizning unga bo'lgan munosabatingiz uning mohiyatini o'zgartiradi. Agar siz o'shanga yaxshilik deb qarasangiz, u yaxshilik bo'ladi. Agar siz unga yomonlik deb qarasangiz, u sizga yomonlik bo'ladi. O'shuning uchun nima boshingizga muammo tushsa yoki bir qiyinchilik tushsa, doim unga yaxshilik deb qarash kerak. Inshaalloh yaxshi bo'ladi desh kerak, alloh alam.